assalomu alaykum hafta davomidagi tredingga oid qiziqarli xabarlarda davom ettiramiz bu hafta bizda nimalar bo'ldi bitkoinga nimalar ta'sir qildi va yana nimalar kutilyapti shular haqida batafsil gaplashamiz demak boshladik shorshanba kuni federal rezerv raisi jaromi pauel keyingi yilda ham foiz stavkalari baland bo'lishini va yana oshishi mumkinligini aytdi shu sababli fond bozorida ya'ni aksiyalarda kuchli sel bo'ldi bunga qaramasdan bitcoin yigirma olti minlion yuqorida turib berdi bunga sabab bitkoinn o'sha kuchli kichik tia bo'lsa ham parabolik o'sish erishilgan va hech qanday bozorga ta'sir qiluvchi qo'shimcha yomon xabarlar yo'qligi bo'ldi bundan tashqari Bitcoin yana oshadigan bo'lsa narxi nechalarga chiqishi mumkin umuman olganda fond bozorida ham juda ham ko'p ishlatiladigan eski bo'lsa ham hozirgacha ishlatiladigan moving average indikatoriga qaraydigan bo'lsak bizda 200 yuztalik haftalik va kunlik moving average'lari bitkoinda yetti ming atrofida bo'ladi va bu albatta kuchli resen zonasi bo'lib ko'tarib beradi bitcoin uchun google Cloud servisdan deyarli hamma foydalanadi ya'ni galereyadagi rasmlarimizni videolarimizni google beradigan 15 GB gegabayt tekin xotiraga joylashimiz va xohlagan platformadan foydalanishimiz mumkin bo'ladi ya'ni ularni ko'chirib olish va ko'rish uchun nimaga bu haqida biz gaplashyapmiz google Cloud servislari hozirda 11 ta yaxshi blokcheynlarga o'z servislarini berishni boshlagan ya'ni bular mana shu blokcheynlarni in demand, ya'ni talabgor deb atagan bu nimani anglatadi? Blokcheyn texnologiyasi bilan ishlashda hattoki gigant kompaniyalar ham o'z hissalarini qo'shishga harakat qilmoqda ya'ni kelajak baribir yuqori texnologiyalarniki bo'ladi metavers blockchen vebsrip bu albatta mana shu kelajakning bir qismi bo'lishiga xizmat qiladi bu blokcheynlar qaysilar eng mashhurlarni sanab o'tadigan bo'lsak bizda evalench efir poligon tron hamda krones blokchla mavjud bu yana shuni ko'rsatadiki mana shu proyektlar faqatgina token sotish bilan emas balki o'z proyektlarini rivojlantirish va ularni kengroq ommaga taqdim qilish sifatida ish olib borayotganligini ko'rsatib beradi amerikada hozir kriptovalyuta kompaniyalari kripto birjalar ss bilan sud'lanish jarayonlari bo'lib o'tyapti va shunga o'xshash muammolar juda judayam ko'p mana shu muammolar fonida milliarder investor ya'ni o'zining yangi proyektlariga tikib ularni rivojlantirish va ular orqali daromad qilish bilan mashg'ul kelishgan tim dreper kripto uh, akselerator nomli o'z dasturini ishga tushirmoqchi va bu o'n yil davomida kriptovalyuta kompaniyalari yangi proyektlarni rivojlantirish bilan shug'ullanadi va shu orqali albatta daromad qiladi bu juda yam ajoyib uh, narsa chunki hozirda ssc barcha kriptovalyuta proyektlari bilan sudlashib urushib yotgan vaqtda mana shu milliarder amerikada mana shu proyektlarni rivojlantirish uchun o'z fondlarini ajratishga qaror qilgan va akselerator nomini draper gorn blokchen deb atagan bu o'n yil davomida yangi kriptovalyuta petlarga investitsiya qiladi ularni rivojlantiradi va ular orqali albatta keyinchalik daromad qiladi bundan tashqari tim draper o'z tahlillarida bitcoinni albatta ya'ni ikki yuz ellik ming dollarga chiqishi mumkin deb gapirgan edi janubiy koreyadagi treyderlar immutable x tokenni o'ttiz sakkiz foizga oshirib yuborishdi ya'ni bu juda judayam katta proyektlardan biri hisoblanadi va efir blokchenidagi nft platforma va o'yinlar yaratish uchun asosiy katta platforma sifatida yaratilgan edi ya'ni token nomi imx immutable x nom bilan atalgan bu proyekt va natijada dunyo bo'ylab barcha mana shu token listing qilingan kripto kriptobirjalarda narxi oshib berdi va janubiy koreyadagi treyderlar sababli mana shu tokenni bir kunlik savdo ko'lami to'rt yuz ellik olti million dollarga yetgan siz bu tokenni balki eshitmagandirsiz yoki maylida bir token o'ttiz sakkiz foizga oshibdi deyishingiz mumkin lekin bir narsani aytib o'tishim kerak shu yil yanvar oyida aptis tokini judayam ko'p foizlarga bir necha yuz foizlarga oshib ketgan edi bunga ham sabab mana shu janubiy koreyadagi trend tufayli bo'lgan edi ya'ni janubiy koreyada aptos va aptosga oid boshqa tokenlar juda ham mashhurlikka erishadi ya'ni hayp boshlanadi shu sababli janubiy koreyadagi e, ya'ni aptos narxini otishi tufayli va boshqa dunyodagi e, birjalarga ham ta'sir qiladi natijada aptos yanvar oyida juda judayam katta e, foydaga erishadi janubiy koreyadagi trederlarni yana albatta kutib qolamiz shunga o'xshash yaxshi proyektlarni narxini yana e, trend qilib berishlarini blokchein servis kompaniyasi Matrix sport tahlillariga ko'ra, oktyabr oyida bitcoin narxi oshishi mumkin ekan va yil oxirigacha o'ttiz yetti ming dollargacha h chiqishi mumkin deb tahlil qilishgan bular bunga sabab nimalar? bularning tahlillariga qaraganda oktyabr oyi kuchli sanalib bularning o'sha to'qqiz yil davomida har yili mana shu oy davomida olgan foydalari to'qqiztadan yettitasida yigirma foizdan ko'proq foydaga erishgan ekan va mana shu sababli bularning indikatorlari tahlillariga asoslanib oktyabr oyida narx oshishi mumkinligini demak bayonot qilishgan bundan tashqari oktyabr oyida bitcoin it ikkinchi dedlayni sanaladi ya'ni a, blackrock rock fidelity skell ark investlarnin demak ssga topshirgan arizalarni ko'rib chiqish yoki kechiktirish yoki rad qilish bo'yicha qarorlarning ikkinchi dedlayni yetib kelyapti bular bo'yicha ham xabarlar chiqadi shu sababli ham oktyabr oyida yaxshigina volatilnist bo'lishi va bitcoin narxi oshishi mumkin bo'ladi oktyabr oyi haqida batafsil haftalik tahlillarda dushanba kuni gaplashamiz va doim biz smp besh yuz bilan bitkoinni e demak solishtiramiz ya'ni korrellatsiya bor deymiz bitkoin bilan smp o'rtasida korrelatsiya yuqorimi yoki bizda boshqa bir aktiv ya'ni moliyaviy instrument bormi bular haqida ham albatta dushanba kuni gaplashamiz hozircha shu salomat bo'ling